Oddiyga A harfi chizilgan palasada litsenziyasi yo'q avtomobillar odam chiqarib tushirishi mumkin emasmi? Ba'zi holatlarda kuzatyapmiz, ayrim haydovchilar alohida ajratilgan tasmaga umuman o'tib to'xtash mumkin emas deb o'ylashyapti va tasmaning yon tomonidagi, ya'ni o'ng tomonidan ikkinchi tasmaga to'xtab, yo'lovchilarni tushirib yoki chiqarib xavfli vaziyatni yuzaga keltirishyapti. Bu noto'g'ri, qoidabuzarlik hisoblanadi. Yo'nalishli transport vositalarining harakatiga xalaqit bermasdan haydovchilar alohida tasmaga uzoq-uzoq chiziqlar bor joydan o'tib, yo'lovchilarni chiqarib yoki tushirib bo'lgandan so'ng ushbu tasmani bo'shatishlari kerak. Ya'ni barcha transport vositalarining haydovchilariga yo'lovchilarni chiqarish va tushirish uchun ushbu alohida tasmaga o'tishga ruxsat beriladi. Haydovchilar uchun kerakli ma'lumot O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 370 sonli qarori bilan tasdiqlangan avvalgi yo'l harakati qoidalariga ko'ra yo'lovchilarni tashishda, masalan, Gentra rusumli avtomobilni oladigan bo'lsak, orqa tomoniga 3 nafar, oldi tomoniga 1 nafar yo'lovchilar o'tirgandan keyin yana qo'shimcha tarzda orqa tomoniga 12 yoshga to'lmagan bolalarni ham chiqarishga ruxsat berilar edi. Bunda yo'lovchilar bilan birgalikdagi transport vositasining umumiy vazni korxona tomonidan belgilangan ruxsat etilgan vazndan oshmasligi kerak edi. Ya'ni qo'shimcha 3 nafar, 4 nafar bolalar chiqib, yo'lovchilarning katta yoshlilarining tizzasida qo'lida ushlab ketishar edi. Bunday tartibga yangi tahrirdagi 172 sonli qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida chek qo'yildi. Yana bir misol keltirib o'tamiz. Avvalgi qoidalar bo'yicha Damas rusumli avtomobil haydovchisi transport vositasining orqa o'rindiqlarida 12 yoshga to'lmagan bolalarni 15 yoki 20 nafarlab tashishi mumkin bo'lgan. Bunda bolalarning 12 yoshga to'lmaganligi hamda yo'lovchilar bilan birgalikdagi transport vositasining umumiy vazni korxona tomonidan ruxsat etilgan belgilangan vazndan oshmaganligi inobatga olingan. Bunday tartibsiz ravishda yo'lovchilarni tashishga 172 sonli qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida chek qo'yildi va 2022 yil 1 maydan boshlab yangi tartib belgilandi. Hozirgi amaldagi yo'l harakati qoidalarining 159 bandiga ko'ra yo'lovchilar soni transport vositasining texnik tavsifnomasida ko'rsatilgan miqdordan oshmasligi kerak. Masalan, Gentra rusumli avtomobilning orqa o'rindig'iga 3 nafar yo'lovchilar uchun joy mo'ljallanganmi, boshqa yo'lovchilarni yana chiqarish taqiqlangan. Xoh ularning yoshi 12 yoshdan past yoki baland bo'lsin, buning ahamiyati yo'q. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128 moddasiga ko'ra haydovchilarning odam tashish qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi. Yo'llarda tirbandliklarning oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l patrul xizmati xodimlarining xizmat ko'rsatish sifatini yanada yaxshilash maqsadida endilikda xodimlar patrul avtomobillari bilan bir qatorda mototsikllarda ham xizmat olib borishadi. O'quv mavsumi boshlanish arafasida yo'nalishli transport vositalarining erkin va xavfsiz harakatlanishiga boshqa haydovchilar tomonidan xalaqit berilishini oldini olish maqsadida motokurs xodimlari alohida yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmalar atrofida hamda bekatlar atrofida xizmat olib borish uchun jalb etilmoqda. Yana bir savol. Men taksist emasman, lekin ukamni maktabga olib borganimda maktab oldidagi bekatda to'xtab tushirishim mumkinmi? Qoidabuzarlik emasmi? Demak, yo'l harakati qoidalarining 91 bandiga ko'ra yo'nalishli transport vositalariga, masalan, avtobuslarga harakatiga xalaqit bermasdan bekatda yo'lovchilarni chiqarish yoki tushirish uchun to'xtashga ruxsat beriladi. Buning uchun aynan taksichilik bilan, ya'ni yo'lovchilarni tashish bilan shug'ullanish shart emas. Shunchaki biron tanishingiz yoki qarindoshingizni tushirish yoki chiqarish uchun bekatda to'xtashingiz mumkin. Faqatgina e'tiborli jihati, to'xtashni taqiqlovchi biron yo'l yotiq chizig'i yoki belgi yo'qligiga e'tiborli bo'ling. Navbatdagi savol. Svetoforning sariq chirog'ida harakatlanish qoidabuzarlikmi? Yo'l harakati qoidalarining 31 bandiga ko'ra, svetoforning sariq ishorasi harakatlanishni taqiqlashi ko'rsatilgan, faqat qoidalarning 42 bandiga ko'ra. Oddiy qilib tushuntiraman. Harakatlanib kelyapsiz, yashil ishora yonganligini ko'rdingiz. Yaqinlashgan vaqtingizda sariq ishora yonib qoldi. Mana shunday vaziyatda transport vositasini keskin tormozlash orqali to'xtatadigan vaziyat yuzaga kelsa, siz sariq ishorada ham harakatlanib o'tishingiz mumkin. Lekin bunday vaziyat bo'lmasa, ya'ni keskin tormoz berish zarurati yuzaga kelmaydigan bo'lsa, sariq ishora yonganda siz to'xtashingiz kerak. Shuningdek, qizil chiroqda to'xtab turibsiz, sariq chiroq yongan vaqtida siz harakatlanishingizga ruxsat berilmaydi, ya'ni yashil ishora yonishini kutib, keyin harakatlanishingiz kerak. Yana bir savol kelib tushibdi. Assalomu alaykum, litsenziyasi bor haydovchilarga xavfsizlik kamaridan foydalanmaslikka ruxsat etiladimi? Yo'lovchi tashish bilan shug'ullansalar kerak, hoynoqoy. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015 yildagi 370 sonli qaror bilan tasdiqlangan eski tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 9 bandida aholi punktlarida harakatlanishda yo'nalishli taksi haydovchilariga xavfsizlik kamaridan foydalanmaslikka ruxsat berilgan edi. Mazkur tartib Vazirlar Mahkamasining 2022 yildagi 172 sonli qarori bilan tasdiqlangan yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalarining 9 bandidan chiqarib tashlandi. Ya'ni hozirda aholi punktlaridami, aholi punktlaridan tashqaridami
yo'nalishli mi yoki yo'nalishsizmi buning ahamiyati yo'q. Taksi haydovchilari xavfsizlik kamarini taqib olishlari shart. Ma'lumot uchun eslatib o'tamiz, agarda haydovchining salomatligi xavfsizlik kamarini taqish imkonini bermasa, ya'ni haydovchida Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilangan kasalliklar ro'yxatida keltirib o'tilgan kasallik bilan kasallanganligi bo'yicha tibbiy ma'lumotnomasi mavjud bo'lsa, haydovchiga xavfsizlik kamarini taqmaslikka ruxsat beriladi. Oydinki ba'zi haydovchilar tormoz bosganda tumankasi ham qo'shilib yonadi. Stop plus tumanka. Shu mumkinmi o'zi? Qoidalarga ko'ra, tumanga qarshi orqa fara chiroqlarini to'xtash chiroqlariga, ya'ni stop signalga ulash taqiqlangan, lekin ba'zi haydovchilar bu tartibga rioya qilmasdan tormoz chiroqlariga orqa tumanga qarshi fara chiroqlarini ulab qo'ygan. Bu boshqa haydovchilarga xalaqit berishi aniq. Javobgarligi bormi o'zi? Javobgarligi bor. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasiga muvofiq, tashqi yoritish asboblarida noto'g'ri foydalanganlik uchun haydovchiga nisbatan bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima qo'llanilishi mumkin.